Salom, sizlar bilan Nozimjon Yo'ldoshev. Ushbu videoda qanday qilib Humo kartasi olish va uning imkoniyatlari haqida sizlarga gapirib beraman va yo'l yo'riqlar ko'rsataman. Ya'ni bitta savol bo'lishi mumkin. Uzcard yaxshimi, Humo yaxshimi, qaysi biri yaxshi degan savolga ham javob olamiz. Demak, Humo kartasi ham ko'rinishlari o'sha Uzcard bilan bir xil 16 ta raqamlik, ism familiyangiz amal qilish muddati yozilgan, o'sha o'zini maxsus pin kodlari bor va yaxshi tomonlari, demak, buni o'sha klik va pul o'tkazish tizimlariga o'tkazish mumkin. Umuman Humo tizimini o'zidan ham o'tkazsa bo'ladi. Demak, bu Humo kartasini olish uchun ham, demak, sizga kerak pasport, pasport kopiyasi va INN qog'oz bilan shuni bankka borasiz. Humo kartasini ham Liboy bankdan ochish mumkin, hamma bankda bir xil. Va shunday murojaat qilasizda Humo kartasini olasiz. Va yaxshi tomoni, Humo kartasi uchun to'lov juda ham oz ekan. Men hamkor bankdan so'radim, 10 ming so'm deyapti, balki boshqa banklarda birozgina farq qilishi mumkin. Humo kartasini olish uchun shu hujjatlarni taqdim etasiz va bemalol olishingiz mumkin. Endi qulay tomonlarini aytib o'taman. Humo kartasidan Humo kartasiga pul surish hozirgi paytda, demak, 0% ekan. Humo kartasidan Uzcard kartasiga surish 0.5% tashkil qilar ekan. Humo kartasi O'zbekiston bo'yicha faqat so'mda to'lovlarni amalga oshirish imkoniyati bo'lgan, xuddi Uzcardga o'xshagan yangi chiqqan karta, ya'ni yangi chiqqan tizim desak ham bo'ladi. Misol, birinchi klik xizmati chiqdi, keyin UPI, keyin Oson, shunga o'xshash pul o'tkazuv tizimlari chiqib ketyapti-ku, masalan, PayMe, bu ham xuddi o'shanga o'xshagan raqobatchi kompaniya. Demak, bunday kompaniyalarning ko'pligi, demak, bizi ishlashimizga juda ham yaxshi yordam beradi. Hozir kartalarni hamma Uzcardni ham, Visa kartalarini ham bunday Wi-Fi-liklar chiqib ketgan. Ya'ni siz to'lovlarni terminalga tiqib o'tirmasdan shunchaki kartani skaner kodga shuni ko'rsatib ham to'lab ketishingiz imkoniyatlari bor. Demak, Humo kartasi yana bitta qulayliklari bor. Men ko'p bankomatlarni kuzataman. Humo kartasi uchun bankomat alohida, Uzcard uchun alohida. Uzcard uchun ochilib, lekin Humo kartasiga hech kim yo'q. Demak, Humo kartasini ko'pchilik olmagani uchun, demak, u bo'sh, bo'sh turadi-da. Shuning uchun hozir pul naqd pul qilib olishda ham hech qanday muammo yo'q. Naqd pul qilsangiz, demak, 1% olar ekan, bank o'ziga murojaat qilsangiz 0% yoki 0.5%, demak, pul qilib berishga xizmat haqi olishlari mumkin. Yana yaxshi tomonlari, Humo kartasi hozir yangi chiqqan, Uzcardga qo'shimcha sifatida ishlatishingiz mumkin. Humo kartasining bitta kamchiligi, balki kelajakda bo'lar, hozir uni Visa kartaga ulash imkoniyati yo'q. Uzcard kartasini esa Visa kartaga bog'lash mumkin. Bu uni yaxshi tomoni. Humo kartasini o'zini faqat so'mda, faqat o'zini ishlatasiz. Shuni hisobga olishingiz kerak bo'ladi. Demak, agar sizga Humo kartasi kerak bo'lsa, bemalol istalgan bankka murojaat qilishingiz mumkin va olib foydalanishingiz mumkin. Endi misol uchun hammada har xil bo'lishi mumkin-da. Endi Uzcard yaxshimi, Humo yaxshimi degan savolga javob beradigan bo'lsak, endi kimdir yangi borib Humo olgan bo'lishi mumkin, kimdir Uzcard olgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun unisidan ham bunisidan ham bitta olib qo'ysangiz, ayniqsa info biznes qilganda yoki nimalardandir to'lov olganda sizga yordam beradi. Ya'ni Uzcardingiz bo'lsa sizda, Humo kartangiz yo'q bo'lsa, u Humo kartadan pul o'tkazmoqchi edim desa, yo'q demasdan o'tkazaverasiz. Lekin Humo kartadan yaxshi tomoni, Uzcardga pul o'tkazsa bo'ladi. O'sha tomonni ham hisobga olish kerak. Bitta kamchiligi, hali Visaga ulanmagan ekan. Ya'ni Visa karta, Uzcardan Visa kartaga o'tkazish imkoniyati bor, Humodan imkoniyat yo'q. Demak, shuning uchun qaysi tizim sizga ma'qul bo'lsa, olib foydalanishingiz mumkin va video so'ngida shuni aytib o'taman, YouTube kanalimizga kiring. Buning uchun Nozimjon Yo'ldoshev deb yozsangiz, mana YouTube kanalimiz ochiladi va bu yerda qiziq ma'lumotlar bor. Bundan tashqari, o'zingizga qiziq, misol Forex birjasida ishlashni o'rganmoqchi bo'lsangiz, Forexda ishlashga doir darslarimiz, Forexda ishlashga yordam beradigan signal programmamiz va Forex savdo qilishga yordam beradigan signal xizmatlarimiz bor. Bundan foydalanishingiz mumkin. Undan tashqari, agar siz Kiwi Kashalokni bezlimitni qilib professional status olmoqchi bo'lsangiz, bu borada ham menga murojaat qilishingiz mumkin. Va undan tashqari, Mortal Kombat o'yinida hozirroq pul ishlamoqchi bo'lsangiz, bookmakerda stavka qilishga qiziqsangiz, bunga doir ham kursimiz bor. Atiga 1000 rubl yoki 150 ming so'mni tashkil qiladi. Bu juda ham arzon. Va shu yerga kirsangiz, men kanalim, demak, hamma videolar bor, hamma demak kerakli narsalar bilan tanishasiz. Birjada ishlasangiz, birjaga doir
Xbet, Bookmaker'da ishlasangiz Bookmaker'ga doir, undan tashqari salomatlikni mustahkamlashga doir juda ham qiziq videolarni topishingiz mumkin. E'tibor uchun rahmat va oxirgi yangiligimiz Telegram guruhimizga ham kiring va bu yerda elektron pullarga doir maxsus kursimiz bor. Ya'ni elektron pullar degan mini kurs, ana shu mini kursni ham xarid qilib pul muomalasiga doir WebMoney, Kiwi, EduCash, Bitcoin, Uzcard, Visa card pul o'tkazadigan tizimlardan qanday foydalanishga doir hamma ma'lumotlarni o'rganib, qisqasi naqd pulni qanday elektron qilish, qanday qilib elektron pulni naqd qilish borasidagi bilimlaringizni mustahkamlay olasiz. Demak, ushbu kurs kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Demak, telefon raqamlari video ostida, videoni o'zida va mana ekraningizda ham ko'rinib turibdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha. Avvalgi videolarimizda Visa karta ochish, qanday qilib Uzcard olish va ularning imkoniyatlari haqida aytib o'tdim. Albatta, bu videolarni ham YouTube kanalimizdan ko'rib olishingiz mumkin.